daim men yoshlarda undayman. Birinchi manamma yoshlar o'tiribdi. Meni bitta shior bir o'zimda. Harakat qilaman, harakat. Umuman yolg'on gapirmadim. Ikkinchisi boyagi hech kimga qatlashmayman. Albatta bizni ulg'aytirgan ota-onamiz eng asosiy ustoz. Masalan, hozirgacha 84 ga kirgan bizning domlamiz bor. Choraka bozori deydi. Albatta bu qishloq albatta uchun yo'qlayman. Viloyatda tadbir bo'ladigan bo'lsa albatta meni chaqirtiraman shu odamni. O'sha odamni. Tavsiyamiz ham sizlarga majburiyatimiz ustozni ardoqlash kerak, izozlash kerak. Ustoz hech qachon yomon yo'lga undamaydi. Shiorimiz bitta. Mana prezidentimiz kutayotgan o'sha yangi O'zbekistonni jahon hamjamiyatida, o'sha jahonda katta-katta sahnalarda ko'rishda albatta biz yoshlarga tayanamiz. Yoshlar kelajagimiz. Assalomu alaykum, hurmatli To'ra Abdevich va bugungi hokim va yoshlar uchrashuvi ishtirokchilari. Men Rahmonqulov Azamat, O'zbekiston yoshlar ittifoqi Surxondaryo viloyat bosh sardoriman, ittifoq sardori. Albatta hokimlarning ishi juda mashaqqatli. Har daqiqaga nima deydi, sal kayfiyatingiz tushib qoladi va o'zingizga qanaqa motivatsiya berasiz va o'zingizning kayfiyatingizni qanaqa so'zlar orqali ko'tarib olasiz kayfiyatingiz tushgan vaqtda? Hokim bo'lguncha umuman adiyatda tadbirkorlar ishlagan. O'sha tashkilotda ham tadbirkorlik masalalari bo'yicha o'rinbosar bo'lganman. Savdo sanoat palatasi bevosita tadbirkorlar bilan ishlaydi. Viloyat hokimining birinchi o'rinbosari bo'lgan, iqtisodiyot boshqarmasida oldinroq ishladim 1 yil. 1 yildan ko'proq. Viloyat hokimiga birinchi o'rinbosar bo'lganimda ham viloyat hokimining iqtisodiyot va tadbirkorlik masalalari bo'yicha o'rinbosari lavozimidan keyin hokim bo'ldim. Nasib qilgan ekan. Bu yerda hokimlik lavozimi juda og'ir, yuk. Hamma savolga javob berish kerak. Lekin sizlarga o'xshagan yoshlar qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsa, bu yukni og'irlik bilmaydi. Ana motivatsiya berib tursalaring, bizni qo'llab-quvvatlab tursalaring, ana har xil ana ko'rib o'zgarish kechagi hayot bilan bugungi farqi bor. Kechagi hayot bugunga tarafga javob bermaydi. Shuning uchun zamonga boqib harakat qilishimiz kerak. Endi hokimlikni o'zlari ko'rsatishlar endi qanchalik bu rahbarlarga yoqmaydi, rahbarlarga urushamiz, talab qilamiz, yoqmaydi. Qirg'inni ertalab bog'liq uyqudan turgizamiz. Uyqudan. Agar meni kuzatsangiz, ertalab yurganimda orqamdan kuzatib yursangiz, ertalab chiqadigan bo'lsam 5da 1 soatda hamma hokim bilan, hamma prokuror bilan, hamma ichki ishlar, hamma soliq o'rinbosarlari bilan gaplashib chiqaman soat 7gacha. Hammasi bilan aholi gaplashib ko'taraman. Aytaman, ular berib ko'taradi 8da 8da. Albatta hozirgi talab shunaqa so'rov qatti. Hamma soha, hamma sohani so'rovi bor. Shuncha albatta Azamat, siz endi yoshlar sardori ekansiz. Siz bilan biz alohida gaplashamizda yonimizga yordamchi bo'lib olamiz. Biz Surxon yoshlari doim siz bilanmiz. Rahmat kattakon. Bilamizki, hozirgi kunda TikTok va bularga nisbatan messenjerlar rivojlanib bormoqda. Bularga nisbatan odamlarda yaxshi fikrlar ham, yomon fikrlar ham uchrab turadi. Bularga hokim sifatida maslahatingiz qanday? Nima maslahat berasiz biz o'zaga internetda foydalanishda, ishlatishda? Endi sizlarda vaqt bo'ladimi? Internetga ishlashga imkoniyat umuman harbiylarda ham bor imkoniyat? Aslo yo'q, harbiy xizmat tugatganda eshitamiz. YouTube kanallari, TikTok uni albatta uni xabardor bo'lish kerak. O'tgan kun bir ayol qabul qildik. U mehr 5 operatsiyasida kelgan. Oddiy qishloq ayol. Qishloq ayoli u ketib qolgan Suriyaga adashib. Kelishmagan bolalarni boqish uchun uchta farzand bo'lgan, majbur bo'lgan Toshkentga borgan, Toshkentdan keyin bittasi undagan Rossiyaga, Rossiyadan Turkiyaga ko'ndirishdi, qaytib ketdi. Kelgan. Qanaqa ketdingiz? Hammasi shu internet orqali telefonda gaplashilgan. Endi ikkinchi masala,
İmam, ictimai tarmoqlarda baribir zamon qoldir. Zamon o'zi mazur turibdi. Xohlaysizmi yo'qmi? Bunga bo'lishingiz kerak. Agar lavozimda o'tirgan bo'lsangiz, u bilan ishlashingiz kerak. Masalan, men gohida soat 1, 2 da bittasi o'tirib Telegram kanalda yozadi, men o'zim hokimga yozadi ko'plab. Men o'zim javob beraman. O'zim. Mana siz mana ertaga shu nomerga telefon qilasiz. Yoki sizga mana shu Yuraybek Abdullayev men o'rinbosarim chiqadi. Mana telefon nomer shunaqa deydi, hayron qoladi. Hayron qoladi. Ko'plar ko'p fuqarolar men sizga kirmoqchiman deb yozadi. Endi yana bir savol tug'iladi, qanday ulgurasiz degan savol. Bu payt to'g'risi uni ish ko'p payt o'shanda muallimlar, yordamchilar ham undan foydalanadi. Lekin o'zim harakat qilaman, o'shani aksariyat o'qituvchiga keyin bolalarni o'zi napravit qiladi. Keyin shunaqa holatlar bo'ladi. Sizni murojaatingiz o'rganib chiqildi, sizga siz bilan deydi banklik boshqarmasi shug'ullanadi deb yozib yuboradigan holatlar ham bo'ladi. Yordamchilarda. Yemin jahlim chiqadi, og'ayin adresni yozgin. Adresni. Kim? Qaysi? Qaysi rahbar? Buning uchun bunga meni munosabatim ijobiy. Albatta bu ijtimoiy tarmoqlardan baxabar bo'lish kerak. Ijtimoiy tarmoqlarga chiqqanda biz o'zimiz ham ko'ramiz. O'shanda ko'r. Masallarda joyiga borib shug'ullanib ko'rib, yoki o'zimizni vakilimizni yuboramiz. Biz uni noto'g'ri qabul qilmaymiz. U quruq fasad degan fikrdan yiroqdamiz. To'g'ri qabul qilib, shuning uchun bu hozirgi rivojlanayotgan davlatlarda bu ijobiy yondir. Камила Станакулова, я студентка первого курса Санкт-Петербургской консерватории. И сегодня в первую очередь я хочу выразить огромную благодарность нашему президенту за то, что у нас в стране уделяется огромное внимание молодежи, и у нас есть все для нашего развития. И также за возможность присутствовать на этом фестивале, посвященном молодежи. И я считаю, что мы, молодежь, должны приложить также усилия для развития нашей страны и показать всему миру, что у нас в Узбекистане есть достойная и талантливая молодежь. И сегодня в честь этого события я хочу исполнить песню сейчас для вас. O'rganganman muvaffaqiyatli insonlarni va shunday menga savol tug'dirardi. Har doim meni qiynaydigan savol bu. To'ra Abdiyevichning ham, hokim bobomizning ham o'zining muvaffaqiyat formulasi bormi? Agar bo'lsa, biz bilan bo'lsangiz. Bu birinchi savol. Va ikkinchi savolim, sizni eng hayajonli va xursand qiladigan uchta voqea. Hech qachon o'zimga savol turmayman. Bu masala keldimi, obligatorli kim bo'lishdan qat'iy nazar. Bir marta aytaman. Agar mana bu yerda qolsa o'zimga olib yuraman. Bir marta xohlaydimmi yo'qmi? Xohlaydimmi yo'qmi? Buni aytaman men. Ko'pchilik aytolmasam, o'zimga chiqib tashqariga chiqaman deb aytaman. Bunday bo'lmaydi. Bu yosh katta bo'lishi noto'g'ri. Mana shunaqa bo'ldi. Aytolmay qolsam kasal bo'lib qolaman.
Amfizyatrını 700 lira mı? Şimdi kim? Şimdi arkam olan buluşmuyor mu? Arkam olan buluşmuyor. Hareket kullanmam tavşırıklı da çalışmıyor. Ne boy tavşırıklı buladı? Şimdi kim insan bu şey tavşırıklı bacarış geçimini özüm atlar ama. Özüm. Ana şu tavşırı bacarılmayaptı. Menge polancanı babalap diyerek yapıyor. Bu menge yordam desin demeyim ben. O şey geçimi bu işe koprak. Mesela aldım. Şuna kapanır. Bırak. Masalanı koyuştan aldım. Hareket kullanma geçimi bu masala koyuştan. Masala masalanı geçimi şuna kapanır. Bütün Alıyan kamçı dediğimiz bu ben de bizim hakkım bir maktabı da Dengal Kurgül Kutuganımızı bana öz tozum kuturdum olduğum orjanımda 12 bin hakkım yapmış beken. Mesela da hakkım bir maktabı da ağır. Mesela Surhanberede karib 2 milyon 700 akal bulabı yandırdı. Onun hamması bir muamması, onun muamması benim oldu. Mesela. Onun için ne utanmak üzerin kurtulasılar. Şimdi bizim de doğrusu ot yemiz. Ayrımlarda yine hafizsel kazanıyorum ona göre. Hafız benim için, benim için dayak, dayarkenlik görüş, benim için kutu oluş, kaçamaklı, umumun yaptım ben. Ama tabi buluştum. Bizim yanımda da dediki siz mana bu hozirgi To'ra Abdiyevichning o'sha 20 yil 30 yil oldingi To'ra Abdiyevichga nima degan bo'lardingiz hozirgi kunda 24 yoshimda o'sha buxgalter bo'lganman bosh bo'lganda keyin rahbarimiz aytgan To'ra deb endi xodimlar chaqirganda keyin bu To'ra emas bu To'ra Abdiyevich bu Aşkilot'ta ikinci adam soplanan buhalter. Pravuk otuz vardı şimdi. Bunda o Turabdiyiz buhalteriydi. Hazır Turabdiyiz ve hakim. Hazır uşağdaki Turabdiyiz buhalterge, hazırge Turabdiyiz hakim. Lütfen hakimin ne mi degen bulardı? Hani maslahat bergen bular mıydı? Hozirgi To'rabdiyich, ilgari To'rabdiyich kimmi? Ilgari To'rabdiyich, hozirgi To'rabdiyich. Yo'q, yo'q, yo'q. Ilgariga To'rabdiyich, hozirgi To'rabdiyich nima degan bo'lardi? Endi albatta, birinchidan hozirgi To'rabdiyich, ilgari To'rabdiyichga maslahat bo'lardi. Endi hozirgi To'rabdiyich endi lavozimda o'tiribdi-ku. Shular topshiriq berishda vatanga fidoyi bo'lish Yurtga sadoqatdan xizmat qilishga undagan bo'lar. Katta rahmat. Rahmat.
Thank you.